Hammaga salom. iPhone 15 yaqinda chiqdi-yu va birdaniga uni qo'l bilan sindirib tashlashdi. Drop testlarga umuman chida olmadi. Type-C simi esa 1 dollarlik simlar bilan bir xil. O'zi Type-C avvaldan ham Androidlarda bor, kamerada ham deyarli o'zgarish yo'q. Display esa o'sha-o'sha. Shuncha maqtanilgan titan bo'lsa, atigi 1 mm. Xullas, olishga arzimaydi. A iPhone 16 sotib olishga arziydimi? Bugun Pakapak News rubrikamizda iPhone 16 qanday bo'lishini, boshqa qiziqarli bo'lgan, kulgili bo'lgan, muhim bo'lgan texnologiya yangiliklar haqida man Sitor aytib beraman. Videomizni albatta oxirigacha ko'ring, chunki mana bunday zo'r sovg'aga ega bo'lishingiz mumkin. A, aytgancha oldingi tanlovimizda kim yutganini ham videoni oxirida aytib beraman. Qani, boshladik. Agar keyingi sentyabrni kutayotgan bo'lsangiz, iPhone 16larda ekran kattalashadi faqatgina Pro versiyada. iPhone 16 Pro da ekran diagonali 6.3 dyum, 16 Pro Max'da esa 6.9 dyum bo'ladi. Ayrim insiderlar aytishicha, Face ID bloki ekran ortiga o'tishi ham mumkin. Lekin hali beri Dynamic Island'dan voz kechishmasa kerak. Chunki frontal kamera ham bor. Bundan tashqari Dynamic Island hozirgi iPhone'larda ko'p funksiyalarni bajaryapti. iPhone 16 yangi 48 megapiksellik ultra keng kamera va telefotoning tetraprizmasi paydo bo'lishi mumkin. Ma'lumcha bekorga iPhone'ning hajmini kattalashtirishmoqchi emas. iPhone 16da Xiaomi 13-dagidek 1 dyum keladigan matritsa ham bo'ladi degan gaplar bor. Lekin Apple'dagilar telefonni yanada kattaroq qilishni xohlamasa kerak. O'zbekistonda uncha sezilmaydigan yangiliklardan aytadigan bo'lsak, iPhone 16da Wi-Fi 7 ni ham o'rnatishmoqchi. Shunda tezlik 40 gigabit sekundgacha boradi. Yangi action button esa sensorlik bo'lishi mumkin. Lekin har qanaqa holatlarda ham g'romkash kompularni qoldirishar ekan. Har yangi iPhone'da yangi funksiyani kutishgan uchun qo'shimcha sensorlik capture tugmasini olishi ham mumkin. U Taptic Engine bilan birgalikda iPhone SE'dagi Home tugmasi kabi ishlaydi. Bu vaqtda esa Fransiya iPhone 12'ni taqiqlab qo'ydi. Fransiya hukumati telefonlarning nurlanish ko'rsatkichlarini o'lchab chiqib, iPhone 12'da nurlanish darajasi normadan o'tib ketganini aniqlashdi. Fransiyaliklar endi iPhone 12'ni sotib ola olmaydi. Apple uchun bu albatta yaxshi, chunki iPhone 15 bor-ku. Kompyuterda Windows 11 usnovka qilingan pakapakchilar uchun yaxshi yangilik bor. Windows 11 ning so'nggi beta versiyasida ножницы dasturi yangilandi. Endi unda Windows, iOS va Androidda olingan skrinshotlardagi matnlarni ko'chirib olish mumkin. Katta ehtimol bilan bu funksiya bir necha oydan keyin Windows 11 ning stabil versiyasida paydo bo'ladi. Lekin beta versiyasida hozirdanoq bu funksiyani ishlatib ko'rsangiz bo'ladi. Katta bolalarning ham noutbuki chiqdi. HP kompaniyasi buklanadigan HP Spectre Fold qurilmasini taqdim etdi. Uni ham noutbuk, ham desktop, ham planshet sifatida ishlatishingiz mumkin. OLED ekrani katta 17.3 dyum. Protsessor ham yomon emas. Intel Core i7-1250U. Bu o'yinchoq qancha turadi bilasizmi? 4999 dollar. Menimcha, undan ko'ra bu narxga alohida desktop, alohida noutbuk, alohida planshet sotib olish yaxshiroq. LG ham qolib ketmay deb jismoniy klaviaturasiz egiluvchan sensorli ekranga ega Grand Fold noutbukini taqdim etdi. Undan noutbuk sifatida ham, planshet sifatida ham foydalanish mumkin. Lekin buning narxi ham otni kallasidek 3700 dollar. Xullas, o'sha gap. Elon Musk rulsiz va pedalsiz robot taksilarni ishlab chiqarmoqchi. Bunday transport hech qanday xavfsizlik talablariga javob bermasligi haqida Elon Muskning yangi biografiyasida aytib o'tilgan. Lekin Elon Musk bunga ahamiyat berishni xohlamayapti. Musk rul o'rniga to'liq avtopilot dasturi mashinani xavfsizroq qiladi degan fikrda. Robot taksi 2024-yilga sotuvga chiqishi rejalashtirilgan, narxi esa 25 ming dollar. Elon manimcha nastoyashiy ilon, chunki mahsulot chiqmasdan hype qilishni biladi. Bizni hozir oshpazlar ko'rayotgan bo'lsa, sizlarga ham yangilik bor. Chunki Google bilan endi emojilarni pishira olasiz. Google'da Emoji Kitchen xizmati paydo bo'ldi. Uning yordamida ikkita emojini qo'shib, o'zingizni emojingizni yaratishingiz mumkin. Bu xizmatdan foydalanish uchun Google'ga Emoji Kitchen deb yozishingiz kerak bo'ladi. Masalan, men bunday emojilarni pishirdim. Izohlarda ovqatimga baho bering. Elektromobillar haqida video olsak, elektromobil bo'lmaydi deb hayt qilishadiganlar bor, lekin yaqinda elektromobil 100 km/soat tezligiga 0,956 sekundda erishdi. Shvetsiyalik talabalar yaratgan elektromobil 12,3 metr masofada bu natijaga erishgan. Bu esa yangi Guinness rekordi. Kelajak elektromobillarniki deb o'ylaydiganlardan bitta like.
Mana shunaqa kichkina kamera bo'lishi mumkinmi, nima deb o'ylaysiz? Imkoni bor ekan. Sifatli ham qilish mumkin ekan. Fuji Film kompaniyasi Instax Pel kichkina kamerasini taqdim etdi. Golf koptagidek keladigan qurilmaning dizayni minimalistik, hattoki ekrani ham yo'q. Olingan suratlarni kamerada ko'rib bo'lmaydi. Buning uchun maxsus dastur kerak bo'ladi. Komplektda kamera bilan Mini Link 2 fotoprinteri, 10 Instax mini plyonkasi va kamerani ushlashda yordam beradigan uzuk bo'ladi. Bitta qurilmani oktyabrdan sotib olish mumkin. Narxi $200. Olamizmi? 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 Agar ofisga borib uxlayolmayotgan bo'lsangiz, ishlash emas, aynan uxlayolmayotgan bo'lsangiz, Xiaomi ofis ishchilari uchun maxsus uyqu niqoblarini ishlab chiqardi. Qurilmaning korpusi plastikdan, setkasi esa nafas oluvchi matodan tayyorlangan. Bundan tashqari, uyqu niqobida tashqi ovozdan izolyatsiya qiluvchi quloqchinlar ham qo'shilgan. Quloqchinlarda esa musiqa eshitishingiz mumkin. Masalan, men maxsus niqoblarsiz ham ofisda bemalol spokoyn uxlab bera olaman. Storani oyligini ko'taring deb yozinglar yana bir bor iltimos. Xullas, ana shunaqa yangiliklar. Endi o'tgan safargi konkursimizning g'olibini aniqlaymiz. 6 kun deganda G'aybulloh Salihov 11:43 3ta pasxalqani topgan. Izohda bilmadim, 3tasini topdim deb o'ylayman. 6 marta ko'rdim deganlar. Haqiqiy pakapakchilar mana shunday bo'ladi. G'aybulloh aka, siz esa bizni Instagramimizga yozib yuboring. G'aybulloh. Eslatib o'taman, agar mana shunday sovg'ani yutib olmoqchi bo'lsangiz, o'tgan safargidek 3ta pasxalqani topishingiz kerak. Biz videoning har bir qismiga pakapakka oid pasxalqalarni qoldirib ketdik. Shuning uchun videoni boshidan oxirigacha e'tibor bilan ko'rib chiqing. Kim xatosiz birinchi bo'lib izohlarni o'zgartirmasdan 3ta pasxalqani topsa, bizdan sovg'a. Lichna mandan sovg'a. Grif. Bu esa pakapak edi, sizlar bilan Sitora bo'ldi. Hamga xayr.